Emizaymi? Sunnat aka, emizaymi deyman, emasmi? Emizakashi, emizashi. Ne Jijini yaxshi ko'rasiz, kimda yotasiz? oluyor? Diga kallamni qo'y. Kallangizni qo'ymang, og'zingizni qo'ying, og'zingizni. Minadan. Shehruz aka, rahmat, брат. Desak, nag'z minadan ino mana. Narda. Emasmi? Sunnat aka, emizaymi? Boraymi ertaga oldingizga? Ne emizashmi kerak? Poni olasan. Ikkinchi shartim. Telegram kanalimga olib kiraman. Yarim половина голый holatda ko'ringan holatda emchagingni uchini, сосок ini ikkalasini ham shunday kesasan. Shartda. Shartda, shartda kesasan. Uchinchi shartim, buyini amiga sizga tim yalang'och holatda, tip yalang'och holatda mana shu xonani ichida свет ni o'chirmasdan, effekt qo'ymasdan 5 ta bu yoqqa flesh qilasan, 5 ta bu yoqqa нахуй flesh qilasan. Tamommi? Tamommi? Bos. Bosma. Bismillahirrohmanirrohim. Eldor aka, qaysi viloyatdansiz? Qaysi viloyatdaligim bilan sizda nima ishingiz bor? O'zingizni biling. Yo, O'zingizni revanchingizni biling. Просто sizni anonizga, viloyatingizga boryapman-da. Bitta gaz гостиница снимать qilib qo'ying. Ikkalamiz yotamiz. Гостиница bu yerda yo'q. Ha, nima yo'q? Ye, botda yo'q deb. Chayla Toshkent bor, chayla. Chaylaga hech kim kelmaydimi? Chaylaga, chaylaga kim chaylaga keladi? E, unda qayerqa yotaman man? Ha. Unda qayerqa yotaman siz bilan? Lekin og'zingizga beraman lekin. E? E? Ha. Amim yalaysan, гандон, nima deyapsan? Хует qilding san, jalab. E, og'zingga sikasan haromini. O'rgatayotgan Ha. akalaringni ham og'ziga sikaysan, гандон ni. Hey, menga hech kim o'rgatgan yo'q. O'zingizni biling. Sen bunaqa gaplarni Manga hech kim bilmasding. Qayerdan o'rgatgan yo'q. o'rganyapsan? Kim o'rgatyapti? Bizda akalarni qo'shmang, bizda akalarni. Bizda